Hozirgi kunda respublika ixtisoslashtirilgan urologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazida, davolash diagnostika bo'limida barcha zamonaviy tekshiruv usullari mavjud. 2021-yil mustaqilligimiz 30 yilligi arafasida bizning yangi binoimiz ishga tushdi. Hozirgi kunda muhtaram prezidentimiz tomonlaridan 30 yillik ana shu mustaqilligimiz yubileyiga juda katta ishlar qilindi. Ya'ni bizda barcha zamonaviy tekshiruv usullari bilan jihozlanildi. Agarda sizni buyrak tosh kasalligi bezovta qilayotgan bo'lsa, ya'ni buyrak sanchig'i, vaqti-vaqti bilan qon siyib turish, tana haroratini ko'tarish holatlari yuzaga keladigan vaziyat bo'lsa, zudlik bilan urologiya markaziga murojaat qilishingizni taklif qilamiz. Buyrak tosh kasalligi hozirgi kunda respublikamizda keng tarqalgan bu urologik kasalliklar ichida juda ham keng tarqalgan xastalik bo'lib, o'ziga yarasha bemorda juda ham hayotida esda qoladigan klinik holatlar bilan kechadi. Ya'ni o'tkir buyrak sanchig'i bemorlarni shunday holatga olib kelishi mumkinki, o'tkir og'riq, bel sohasida ko'ngil aynash, qayt qilish, qorin dam bo'lishi, tana haroratini ko'tarilishi bilan qon siyish holatlarini kechishi bilan vujudga kelishi mumkin. Mana shu holatlardan biri agarda kimnidir bezovta qilsa, urologiya markaziga murojaat qilib, yuqori texnologik tekshiruvlardan o'tib, to'g'ri tashxis qo'yilib, to'g'ri davosini olishini so'rab qolamiz. Hozirgi kunda markazimizda barcha zamonaviy usullardagi tekshiruv va davolash usullari mavjud.